Assalomu alaykum do'stlar. Ingliz tilini noldan boshlab mustaqil o'rganish mumkinmi degan savolga bugun javob berishga harakat qilib ko'ramiz. Hamma narsani ilojisi bor. Lekin bu yerda ba'zi bir bizga e'tibor berishimiz kerak bo'lgan jihatlari ham bor. Ularni ham inobatga olib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Odatda odamlar ikki xil turga bo'linishadi. Ulardan bittasi juda ham kuchli irodaga ega bo'lgan insonlar. Ular odamlarni kam foizini tashkil qilishadi. Ikkinchi toifa insonlar bo'lsa, ularning irodasi pastroq. U insonlar odamlarni ko'proq qismini tashkil qilishadi. Kuchli irodaga ega bo'lgan insonlar mustaqil o'rganib ketishi mumkin. Ya'ni mustaqil noldan boshlab o'rganishi mumkin bo'ladi. Lekin past irodali insonlarga bitta narsani tergab turish kerak, nazorat qilib turish kerak, o'qi deb turish kerak. Bo'lmasa u odamlar bitta ishni davomiy qilishi qiyin bo'ladi. Lekin shunga qaramasdan ham men o'zim kuchli irodaga ega bo'lgan insonlarga ham boshlanishida ingliz tilini noldan boshlayotganda mustaqil boshlamasdan ustoz bilan, repetitor bilan boshlashlikni maslahat bergan bo'lardim. Negaki, endi har xil holatlar bo'lishligi mumkin. Insonda ishtiyoq tushib qolishi mumkin, motivatsiya tushib qolishi mumkin yoki har xil qiyinchiliklarga duch kelishi mumkin. Bunaqa holatlarda ustoz yo'l yo'riq ko'rsatib, o'sha to'g'ri yo'lga yo'llab qo'yadi va xatolarini ko'rsatadi va qanaqa progress qilayotganini ustoz ancha-muncha yaxshi o'rgatib bera oladi, ko'rsatib bera oladi. Endi undan keyin nima qilish kerak desa, o'sha boshlang'ichlarga birinchi o'rinda grammatikani fundamental darajasida, ya'ni bazaviy kerak bo'ladigan jihatlarni o'rganib olishlik kerak. Unda ham har xil grammatik qoidalarni o'qib emas, oson-oson mashqlarni yechib, oson-oson video darslarini ko'rib, iloji boricha shu e'tibor berishimiz kerak bo'lgan narsasi bu osonligiga e'tibor berishimiz kerak. Hamma o'sha boshlang'ichda osonligiga va tushunishimizga tushunayotgan narsamiz bo'lsa ko'raveraylik, tushunayotgan narsamiz bo'lsa o'rganaverishimiz kerak. Keyin grammatikadan keyingi qiladigan ishimiz bu vocabularylarni o'rganishimiz kerak bo'ladi. Vocabularylarni ham shu keng tarqalgan vocabularylarni o'rgansak, sekin-sekin ingliz tilimiz rivojlanadi va ma'lum bir yaxshi darajaga yetishamiz. Keyin undan keyin bemalol mustaqil o'rganishimiz mumkin bo'ladi.